بسم الله الرحمن الرحيم. أنا من تستغير رسول صلى الله عليه وسلم سوز لركي بينما أنا نائم رأيتني قد نزع عمود الكتاب من تحت وسادتي ديالر أو كما قال صلى الله عليه وسلم من أخلاق ياتكنم ده كردم كي يستغمنين تجدن قد نزع عمود الكتاب من تحت وسادتي ديالر يستغمنين تجدن Qur'onni ko'tarib turgan ustun ko'tarib ketildi deganlar. Uxlab yotganimda tushimda deganlar. Xo'p, Rasululloh Qur'onni ustida yotgan emas bu yerda qanaqa. Qur'onni ustimini ustida ham yotgan emaslar. Rasululloh sollallarining so'zlarining ma'nosi shuki, ya'ni nusrat ummatdan olib qo'yildi mana. Rasululloh sollallarining yostiqlarining tagidan deganligi mana Madinada yotibdilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Olib qo'yildi nusrat. Ketdi mana ummatdan. Hattoki qarab turdim, farishtalar ko'tarib ketdi deganlar Qur'onni. Ustuni bilan qayerga olib borishar ekanini qarab turdim. Hattoki o'yladimki, Alloh voz kechib yuborishi kerak yer ahlidan deganlar. Ya'ni bo'ldi, olib ketildi shekilli, endi qiyomat bo'ladi shekilli, endi bo'ldi, endi ketdi shekilli Qur'on Allohning huzuriga farishtalar ko'tarib ketdi shekilli deb o'tirsam, keyin olib borib shomga o'rnatildi Qur'onni, o'sha ko'tariladigan ustunni deganlar. Shomga o'rnatildi. Ha, ana bu nima degani? Shomda masalan beton quyiladimi qiyomatdan avval? Yo'q. Bizda ummatda unaqangi banisoyga o'xshab yashik keladi, ustun keladi, cho'p keladi degan narsa yo'q. Bizda ummatda Qur'onni ko'targan joyda ana shu nusrat keladi mana. Qur'onni qiyomatdan avval kim ko'tarar ekan, ustun tarzida qiyomatdan avval shom ko'taradi. Ana shu uchun o'shirga shomga o'rnating deganlar. Qayerda bo'lsa o'sha Qur'on ana shu yerdan nusrat bo'ladi keyin. Shu uchun ham shomda nusrat bo'ladi qiyomatdan avval ya'ni. Va hali ham mana hozir ham xuddi shunday. Qisqasi bani Isroilda ana shunaqangi zohiriy narsalarga bog'langan bo'lsa, yashik, hassa, bizda ana shunaqangi botiniy Qur'onga bog'langan. Chunki bizda ummat ana shuninga chidaydi, ko'taradi shu narsani. Bani Isroilga o'xshab bir muddat yubib qolsa, buzoqqa sinovlavermaydi mana. Alhamdulillah 1400 yildan beri bizda ummatga faxrki, Rasulullohning ummatlariga hech mana ummat bani Isroilga o'xshab dodirab to'g'ri qisman bo'lyapti, lekin ommatan ummat baribir turib kelyapti haq ustida mana. Mansur bo'lib davom etib kelyapti. Bu oddiy ish emas bu. Bani Isroilga tinimsiz payg'ambarlar kelib quloqiga quyib turardi. Shundan u yoqqa bu yoqqa ketib qolgan, bu yoqqa bu yoqqa ketib qolgandi. Bizning ummatga esa payg'ambar kelgan 1400 yildan beri. Turibdi ummat mana olimlarga ergashib, olimlarni etagidan tutib, mana shu yo'lda davom etishyapti mana. Agar mu'min bo'lsanglar ana shuni ishonasizlar degan. Undan keyin demak sizlarga uzr qilmaydi. Endi ulamolar aytishadiki, mana shu tobut hali ham yotibdi, yo'q bo'lgan qayerdadir shu ko'milib yotibdi. Ba'zilar shu Misrlarda deydi, shu tobutni ba'zilar Falastin yerlarida deydi. Ba'zilar mana Turkiya tomonlarida deydi, o'sha tomonlarda nima bo'lganda mana shu joylarda o'sha tobut yotibdi bu. Ba'zi Isroiliyatlarda kelgan qiyomatdan avval yana shu chiqadi ana shu tobut. Mana shu tobut chiqadi. Isroiliyatlarda kelgan bu. Ba'zilar mana shu Iso alayhissalom zamonida degan, ba'zilar o'sha Mahdi zamonida degan, o'sha tobut chiqadi. Ummatga shunda yana nusrat qaytadi. Tobutga bog'lanmaganmiz ummat nusrati. Lekin yana o'sha gap, o'sha nima bo'lganda ham sal bo'lsa ham mana ko'ngli ko'tarilsa shu ummatni mana. Topilinadi o'sha tobut deyilgan. Xo'p. Shuning uchun ham ulamolar kishini endi bu mavzuga sal tegishlik va sal tegishlik emas desak ham bo'ladi, foyda uchun aytayapman. Kishini tushida agar tobut ko'rsa, tobutni egallasa saltanatni egallashligiga bashorat bo'ladi deyilgan. Kishi agar tushida tobutni egallasa. Chunki hozir Bani Isroilga xuddi shunday bo'layapti-ku, qarang. Tolut podshohligining alomati nima? Tobut keladi. Tolutga tobut keladi. Xo'p. Xuddi shuningdek insonning ham tushida tobut kelishligi uni podshohlik alomati. Agarda tobutni quvib yurgan bo'lsa bitta odam, tobutni podshohlikni ketidan quvishligiga dalolat bu yaxshi emas. Agar tobut uni quvlab yursa tushida, xuddiki mana hozir tolut o'zi payg'ambar podshohlikni kutgani ham yo'q o'zi. Podshohlik uni orqasidan quvlab kelyapti, tobut farishtalar ko'tarib kelyapti uni. Mana bu dalilki bir kishini tushida tobut quvlab yursa, ana bu o'sha odamni podshohlik quvlab yurishligiga dalil. U qochadi u podshohlikdan, uni esa podshohlik ortidan yuradi. Istamaydi aslida, lekin quvib yuradi podshohlikni. Endi agar o'sha tobutni odamlar ko'tarib orqasidan quvlab yurgan bo'lsa, odamlar unga o'sha boshliqlikni topshirish uchun sen boshliq bo'l deb quvlab yurishligidan darak beradi. Agar tobut o'zi uchib quvlab yurgan bo'lsa u odamni tushida,
Mana bu yerda aytgandek tahmiluhul malaika deyapti. Demak, maloyikalar ko'tarib yuribdi tobutni orqasidan quvlab. Ya'ni Alloh o'zi unga o'shani ravo ko'rib orqasidan jo'natayotganligiga darak bo'ladi. Sen tasavvur qiling, tushda tobutni quvlab yuribdi, kim ko'targani yo'q. Xuddiki mana Tolutni tobutini maloyikalar ko'tarib yurib uni orqasidan quvlab kelgandek, sen o'sha podshoh deb ana shunga bir darak bo'ladi. Endi hammaga emas bu. Kimgadir juz'iy to'g'ri. Kimgadir masalan mana shu gaplardan ta'sirlanib kelsa, u o'ylab yotgani uchun ham cho'kib chiqishi mumkin ertaga u. O'shanday bo'lishligi ham mumkin. Xayolotdan, o'shunaqangi bir fantaziyalik odam bo'lsa-da, kimgadir esa haqiqiy bo'lishligi mumkin bu. O'ylamagan, ko'rmagan, keyin takror va takror bo'lishligi mumkin. Ana shunda bu haqiqatda bu tushdi qandaydir daraki borligiga dalolat beradi bu, ya'ni.